Assalomu alaykum barchaga. Bugungi mavzumiz 9-unit, ya'ni respirator system embryology. Ya'ni respirator organlar sistemasini embriologiyasiga to'xtalamiz. Bu videoda gaplashadigan planlarimiz upper and lower respiratory tract, ya'ni yuqori va pastki nafas yo'llari, traxeyani rivojlanishi va uning klinik ahamiyatlari, bronxlarning rivojlanishi va uning klinik ahamiyatlari, o'pkaning gistologik strukturasi va uning rivojlanishi va o'pkaning klinik konstruksiyalariga to'xtalamiz. O'zi dastlab respirator tract embryologiyani boshlashdan oldin umuman nafas tizimimiz tuzilishiga qisqa to'xtalib o'tamiz. O'zi aslida nafas yo'llari ikkita katta guruhga bo'linadi. Yuqori nafas yo'llari va pastki nafas yo'llari, ya'ni upper respiratory tract va lower respiratory tract. Upper respiratory tract burun bo'shlig'i va halqum kirsa, lower, ya'ni pastki nafas sistemasi organlariga larynx, traxeya, bronx va o'pkalar misol bo'ladi. Keyingi slaytimizda xonal atreziya haqida gaplashamiz. U bu qanday kasallik? Bu o'z aslida nafas yo'llarining yuqori qismi bo'lgan burun bo'shlig'ini orqa devoridagi to'siq hisoblanadi. Mana bu normal holatdagi ko'rinishi, bu atreziya holati, ya'ni to'silib qolishdagi ko'rinishi. Xonal atreziya haqida endi batafsil to'xtalib o'tamiz. Yuqorida aytib o'tdik, orqa burun ochilgan joyini, ya'ni orqa burun yo'lini to'silib qolishi. Ko'pincha bu bone abnormalities'lar bilan, ya'ni suyaklardagi defektlar tufayli yuzaga keladi. Imminda qaysi suyaklardagi deydigan bo'lsa, mid face, ya'ni o'rta yuzdagi. O'zi yuzda 3 ga bo'lsa bo'ladi, yuqori, o'rta va pastki. Taxminan chegarasi shu burun bilan yuqori lab orasi o'rta yuz hisoblanadi. O'z odatda ko'p holatlarda bu unilateral bo'ladi, ya'ni bir tomonlama bo'ladi. Bitta burunni teshigini oxiri yopiq, ikkinchisiniki ochiq, ya'ni unilateral. Agar xonal atreziya bilateral bo'lsa, bunday bemorlarda yoki bunday chaqaloqlarda airway obstruction, ya'ni nafas yo'llarining to'silishi bo'ladi. Natijada nafas olganda shovqinli nafas oladi va og'iz orqali nafas oladi. Va bu og'iz orqali nafas olish ovqatlanayotganda xalaqit beradi nafas olishga va natijada feeding paytida, ya'ni bolani oziqlantirish yoki emizdirayotgan vaqtida bolada sianoz paydo bo'ladi, ya'ni ko'karish paydo bo'ladi. Buni sianoz sababi kislorod yetishmovchiligi natijasida paydo bo'ladi. Va bola yig'laganda bu yaxshilanadi, chunki bola yig'laganda ovqat berilmaydi va og'zini katta ochib yig'laganda nafas olib, yana tanadagi kislorodni normal holatdaligini saqlab turadi. Diagnostika qilinadi nima orqali desa, nazofaringeal tube orqali. Nazo degani burun degani, faringeal degani halqum degani, ya'ni burundan zond tiqamiz. Bu zond o'tmay qoladi. Natijada biz diagnostika qilamiz, ya'ni xonal atreziyasi bor ekan yoki bo'lmasa KT orqali bu diagnostikamizni tasdiqlashimiz mumkin. Xonal atreziya odatda juda ham ko'p boshqa defektlar bilan birgalikda uchraydi va biz bu defektlar yig'indisini CHARGE sindromi deb ataymiz. CHARGE bu mnemonikadagi bosh harflarda so'zlardan tashkil topgan so'z. Birinchi defektimiz glaukoma, ko'z glaukomasi. Glaukoma nima? Bu rasmga e'tibor beramiz. Odatda normal holatda hammamiz qorachiqda ko'rganmiz, yumaloq shaklda bo'ladi. Glaukoma ko'zidagi insonlarda esa mana shu qorachiqda rivojlanishidagi muammo tufayli unaqa ochiq defekt ko'rishimiz mumkin. Keyingisi heart defects, ya'ni yurak defektlari ham uchraydi. Atreziya, xonal atreziya ko'rib o'tdik, CHARGE sindromidagi bitta belgilardan bittasi xonal atreziya. O'sish va rivojlanishning orqada qolishi bo'lishi mumkin. Genital urinar defektlar, ya'ni har xil jinsiy va CD sistemasi defektlari uchrashi mumkin va quloqda defektlar yuzaga keladi. Ya'ni xonal atreziya yuqori nafas yo'llaridagi, ya'ni burunning orqa oxirgi qismini to'silib qolishi va bu CHARGE sindromini bitta bo'lagi hisoblanadi. Va odatda xonal atreziya yuqorida sanab o'tgan bu glaukoma, yurak defektlari
o'sish va rivojlanishdan orqada qolish, genital urinar defektlar va eshitishdagi defektlar bilan yonma-yon keladi. Keyingi slaydimiz traxeyaning rivojlanishi va uning klinik ahamiyatlari haqida gaplashamiz. O'zi aslida eslaringda bo'lsa, GI tract embriologiyasida ham gaplashgandik. Ezofagusdan mana bunaqa kurtak o'sib chiqadi va kurtak o'sishda davom etib ikkiga bo'linadi va biz buni lang bud deb ataganmiz. Mana bu bosqichdan bu bosqichgacha o'tishdagi oraliq jarayonlarda bu keyingi rasmlarda ko'rishimiz mumkin. Menimcha juda ham tushunarli. Ezofagus respirator divertikulum, ya'ni eng dastlabki nafas sistemasining kurtagi va bu ezofagusdan ajralishi natijasida orasi to'siq paydo bo'lyapti. Bu to'siqning nomini traxea ezofagal septum deb ataymiz. Va bu to'siq ham keyinchalik ajralib ikkita alohida organlarni hosil qilyapti. Traxea va ezofagusni. Keyingi slaydimiz ham yuqorida gaplashib o'tgan, ya'ni ezofagusdan ajralib chiqayotgan respiratory divertikulum. Dastlab shu holatda bo'lgan, bu ozgina o'sadi va 3-2 ga ajraladi. Bu 2 ga ajralgan uchlardan lang bandlar rivojlanadi. Bu slaydimizda traxea ezofagal fitsula, ya'ni traxea va ezofagus orasidagi fitsula haqida gaplashamiz. Bu haqida nafas sistemasidan tashqari GI tract embriologiyasida ham gaplashib o'tgan edik. Eslaringda bo'lsa, traxea va ezofagusda abnormal kommunikatsiyasi, ya'ni rasmga e'tibor beramiz. O'z aslida bu ajralgan holatda bo'lishi kerak edi, bu ham ajralgan holatda bo'lishi kerak edi va har xil variantlarda traxea ezofagal fitsulalarni ko'rib chiqamiz. Traxea ezofagal fitsulalar ezofagal atriziya bilan bog'langan bo'lishi mumkin. Ya'ni traxea ezofagal fitsula atriziya bilan yonma-yon uchrashi mumkin. Atriziya bilamiz boshqa narsa, fitsula degani umuman boshqa narsa. Fitsula degani o'z aslida yo'l, teshik degan ma'noni anglatadi. Traxea va ezofagus orasidagi mana bu qism fitsula va mana shu fitsula qismi ezofagusda atriziyasi bilan tugayapti. Ya'ni atriziyani bilardik, torayib, yopilib qolishi. Ezofagus davom etmayapti va pastki qismi esa traxea bilan fitsula hosil qilgan holatda ko'ryapmiz. Va bu bunday holatlarda poligidroamniozis bo'lar edi. Bilamiz, poligidroamniozis bu homilalar rivojlanayotgan amniyonik suyuqlikni hajmini oshib ketib qolishi. O'zi normal holatda homila yashayotgan amniyon suyuqligi yutilardi og'izdan, yutilib CD orqali chiqarib turilardi. Va mana shu yutilish to'xtab qolganidan so'ng, ya'ni tepadan yutilyapti, mana bu qismga kelib to'xtab qolganidan keyin bola ortiqcha yuta olmaydi. Natijada onani qornida amniyon suyuqligi ko'payib ketib qoladi. Va bunday bolalar tug'ilgandan keyin salviya, ya'ni so'laklari va mukus og'izda juda ham ko'p to'planadi. Ya'ni normal holatda biz ham og'zimizdan ishlab chiqarayotgan shilliqlarda yutib turamiz va mana shu yutish orqali oshqozonga tushadi. Agar o'rtada qanaqadir to'silish bo'lib qolsa, so'lakka to'planishi og'izda va mukus to'planishlari yuzaga kelishi mumkin. Bunday bemorlarda yoki bolalarda gagging va sianoz bo'ladi. Gagging degani o'z bo'g'ilish degani, sianoz bo'ladi. Qachon bo'ladi deydigan bo'lsa, ya'ni tushdi emganda, bolalarni oziqlanish jarayonida. Chunki oziq o'tyapti. Mana bu yo'q bu holatda yoki bu holatda. Mana bu joyga to'planishni boshladi. Va borib yuqorida halqumgacha kelib qoladi va bo'g'iladi va nafas olishga qiynaladi. Sianoz yuzaga keladi. Bunday bemorlarda abdominal distension bo'lishi mumkin. Ya'ni qorinda kengayish bo'lishi mumkin. Buning sababi yuqoridan nafas olayotgan havo ezofagus fitsulasi orqali oshqozonga tushadi va oshqozonning gumbaz qismida havo to'planib qoladi. Buni GI tract embriologiyasida ham gaplashib o'tganmiz. Bundan tashqari gastritik mahsulotlarni o'pkaga o'tib ketishi rostdan ham to'g'ri. Oshqozon ichidagi mahsulotlar refluks orqali yuqoriga ko'tariladi va natijada traxeyaga tushadi va traxeyadan ikkita bronxlar orqali o'pka to'qimasiga o'tib ketib qolishi mumkin.
Bunda bemorlar diagnoz qilishda yana bitta usuli bu kateter o'tkizdirish. Fasa kateter. Ya'ni oshqozonga kateter o'tkizganimizda kateter oshqozongacha yetib bormaydi, chunki o'rtada atreziya bor, fitsula bor va hokazolar. Keyingi slaydimiz traxea ezofagal anomaliyalar. O'zi anomaliyalar ikkita turi bor. Ezofagal atreziya, ya'ni ezofagus to'silib qolishi va distal traxea ezofagal fitsula. Bu haqida gaplashib o'tdik, ya'ni atreziya va fitsula boshqa narsa, lekin bular yonma-yon birga uchrashi mumkin. Bularda ichida eng ko'p uchraydigani mana shu 85% holatda traxea ezofagal fitsula bilan ezofagal atreziya yonma-yon kelsa 85% holatda uchraydi va bunday bemorlarda poligidroamniozis kuzatiladi. Buni gaplashib o'tdik, chunki fetus tomonidan, ya'ni embrion tomonidan amniyon suyuqligi yuta olmaydi. Natijada amniyon suyuqligi ko'payib ketadi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarda drew, chok, vomit bo'ladi. Ya'ni bular qayt qiladi, tiqiladi, og'zidan sut oqadi va hokazo belgilar kuzatilishi mumkin. Chunki yuta olmayapti. Ezofagus o'zida to'plangan ozuqa yana qayta og'izga chiqishni boshlaydi. Traxea ezofagal fitsula odatda rengin qilib ko'rganimizda havo holatda ko'rinadi. Mana bu oshqozonda, gumbazimda havo ko'rinadi. Buning ham sababini aytib o'tdik. Fitsula bo'lgan vaqtida traxea orqali o'tayotgan havo ezofagusga o'tadi va ezofagus orqali oshqozonning yuqori qismiga to'planishni boshlaydi. Katada shunaqa belgi kuzatilishi mumkin. Keyingisi laringospazm. Laringospazm hisobiga sianoz kuzatiladi. Laringospazm nimaga kelib chiqadi? Chunki aspiratsiya vaqtida refluksni oldini olish uchun. Nima demoqchi? Nafas olayotganimizda, ovqatlanayotganimizda nafas ololmaymiz bir vaqt o'zida, ovqat yutib bo'lib nafas olamiz. Buni himoya mexanizmi bor, ya'ni tomog'imdan oziq o'tayotganda nafas olsam, nafas yo'limga oziq o'tib ketib qolishi mumkin. Yoki masalan pastdan chiqayotgan refluks mahsulotlarini nafas yo'liga o'tib ketmasligi uchun spazm yuzaga keladi. Bunda bemorlarda ozuqa yuqorida to'planishni boshlaydi va shu tomoq halqum qismigacha keladi va halqum qismida spazm yuzaga keladi, laringa spazm bo'ladi, natijada sianoz belgilari ham kuzatiladi. Endi diagnostika qilamiz nazogastrik tub orqali. Nazo degani o'zi burun degani, gastrik degani oshqozon degani. Burundan shilangni tiqamiz, oshqozonga o'tmaydi bu shilang. Ya'ni bu joy to'silib qoladi yoki mana bu holatda bo'lsa o'tib ketib qolishi ham mumkin. Lekin buni kata orqali amalga oshiramiz, bu holatda ham o'tmaydi. Endi bu traxea ezofagal anomaliyalarda turlari bor. Turlardan birinchisi H tip. Chunki bu rasmga e'tibor bersak, H harfiga o'xshaydi, ya'ni H harfiga o'xshaganligi uchun H tip deb atalgan. Ikkinchisi impure ezofagal atreziya. Xo'p, bu hech qanaqa fitsulasi yo'q. Haqiqiy pure degani bilasizlar, haqiqiy toza degani pure ezofagal atreziya. Ana bu rasmda ko'rsatilgan. Ya'ni traxea bilan ezofagus orasida hech qanaqa fitsula yo'q, lekin ezofagusda atreziya bor. Va mana shunday bemorlarda oshqozonni ko'rganimizda, ya'ni impure bo'lganda gazless bo'ladi. Ya'ni gaz mahsulotlari ko'rinmaydi, chunki gaz bo'lish uchun doim traxea bilan ezofagus orasida qanaqadir fitsula bo'lgandagina gaz bo'lar edi. Menimcha traxea ezofagal anomaliyalar tushunarli. Rasmlardagi barchasiga batafsil bu normal holat to'xtalib o'tdik. Bu pure ezofagal atreziya, bu H tipdagi ezofagal atreziya bilan fitsula. Bu fitsulan uzr, bu eng ko'p uchraydigan most common holat, ya'ni 85% holatda uchraydigani traxea ezofagal fitsula distal qismida va ezofagal atreziya yuqori qismida. Va H tipdagi va ezofagal atreziya bilan traxea ezofagal fitsula yonma-yon uchraydigan turlarida oshqozonni yuqori qismida, ya'ni fundus qismida tubida gaz to'planadi. Gaz qayerdan o'tadi? Traxea orqali o'tadi.
Menimcha tushunarli, diagnostika qilish uchun bu kasalliklarni diagnostika qilish uchun yetarli bilimga ega bo'ldilaring. Keyingi slaytimizda ezofagus va traxeyaning har xil anomaliyalarini variantlari ko'rsatilgan. Traxeya bifurkatsiya, bifurcation, ya'ni bifurkatsiya degani ikkiga ajralish degani. Ya'ni qayerda bifurkatsiya bo'lsa, o'sha joyda ayri hosil bo'ladi, ya'ni ikkita yo'lga ajraladi. Va ikkita yo'lga ajralgan ikkita bronxlar. Ezofagusning proksimal oxiri, kor oxiri, blind deyapti, kor degani, ya'ni cekum degani, ya'ni davomiga davom etmayapti, shuning uchun ham blind deb nomlangan. Va ezofagus distal davomi, bu eng ko'p uchraydigan ezofagal atrezia edi, eslaringda bo'lsa 85% holatda. Endi keyingi turlari qanaqa bo'lishi mumkin? Isolated ezofagal atrezia. Ko'rib turibmiz, bunda hech qanaqa fitsula yo'q. Ezofagus va traxeya orasida va ezofagus butkul ajrab qolgan, isolated bo'lib qolgan. Va isolated traxeya ezofagal fitsula. Mana ko'rib turibsizlar. Ezofagus traxeya bilan kommunikatsiya qilgan, ya'ni bog'langan. Keyingi varianti ezofagal atrezia vis proximal traxeya ezofagal fitsula. Bunday holatda mana yuqoridagi teskarisi, bu holatda ham oshqozonimizning yuqori qismida gaz to'planmaydi. Gazless bo'ladi, ya'ni gazsiz bo'ladi. Va bunday bemorlar yegan ovqatini barchasi traxeyaga bronxlar orqali o'pka to'qmasiga tushib qoladi. Keyingi turi ezofagal atrezia vis double TEF, ya'ni traxeya ezofagal fitsula. Ko'rib turibsizlar, ham proksimal qismi, ham distal qismi ham alohida traxeyaga bog'langan. Keyingi slaytimiz bronxlarning rivojlanishi haqida bo'ladi. Ezofagus e'tibor beramiz, ya'ni forgotten ezofagus qismi va undan traxeya ezofagal ridge, ya'ni respiratory diverticulum ajrab chiqyapti va keyinchalik o'sib bu ikkiga ajrayapti. Natijada dastlab ko'pka to'qimasini ikkita yo'lini hosil qilyapti. Bu rivojlanishi davom etyapti va bu rasmga e'tibor qaratamiz. O'ng tarafimizdagi bronxlar o'z navbatida 3 ta lobga bo'linadi. Superior, yuqori, o'rta va inferior pastki loblarga qismlarga bo'linadi. Chap tarafdagisi esa aksincha superior va inferior, ya'ni middle qismi yo'q. Va keyinchalik bu o'sib rivojlanish natijasida o'pka to'qimasini hosil qiladi. Borgan sari bu rivojlanish davom etadi va daraxtga o'xshab shoxlanishni boshlaydi va shoxlarning uchida bunaqa kichkina-kichkina primitiv alveolalar, ya'ni dastlabki alveolalar hosil bo'lishni boshlaydi. Hozir bularda batafsil to'xtalib ko'rib chiqamiz. Bu slaytimiz bronxopulmonar segmentatsiya. Bu o'z aslida anatomiyani slayti, lekin tushunishimiz uchun yaxshi yordam beradi. E'tibor beramiz, 10 o'pkamiz o'z navbatida 3 ta lobga bo'linadi. Ya'ni superior lob, middle lob, inferior lob. Bu o'ng tomondagi o'pkani strukturalari edi va o'ng tomondagi o'pkani har bir ta lobida o'ziga yarasha segmentlari bor. Bu segmentlarni yodlashlaring kerak emas. Anatomiya kurslariga borganda alohida o'rganamiz bularni batafsil. Chap tomondagi o'pkamizga e'tibor bersangiz, superior lob va inferior lob. Superior lobda 4 ta segment, inferior lobda 1 dona segment. Bu oldi tomondan ko'rinishida, orqa tomondan ko'rinishi. Orqa tomondan ko'ringanida, xo'p, o'ng tomondagi o'pkamizda yana 3 ta loblar, ya'ni bo'limlar yoki bo'laklar. Chap tomondagi o'pkamizga qarasa, ya'ni superior va inferior loblardan tashkil topgan. Va bu bunaqa segmentlanishi va bunaqa loblarga bo'linishi nimaga bog'liq? Bu yuqorida gaplashib o'tdik. O'pka to'qimasini ichiga bronx daraxtlarini o'sib kirishiga bog'liq. Ya'ni bronxlarda shoxlanib, shoxlanish tartiblariga bog'liq. Ya'ni secondary bronxlar, tetraedri bronxlar, ya'ni ikkilamchi bronxlar, uchlamchi bronxlar, ularning shoxlari, ularning segmentlarini hosil qiladi. Bu segmentatsiyaning klinik ahamiyati bor.
o'pka to'qimasidagi qanaqadir absess yoki qanaqadir yallanish jarayoni bo'lsa, bitta segmentni o'zini olib tashlash mumkin. Chunki har bitta segmentga alohida bronx shoxi kiradi. Va boshqa segmentlarda zararlanmagan holatda o'pkani bo'limlarga bo'lib-bo'lib alohida himoya qilish mexanizmi desak ham bo'laveradi. Keyingi slaydimiz congenital lobar emphysema. O'zi congenital degani region degani, tug'ma degani, lobar degani bo'lim degani, bo'lagi degani, emphysema degani o'zi gaz degani. Ya'ni tug'ma holatda o'pkada qanaqadir gaz to'planib qolishi. Endi gaplashamiz. Progressive overdistension. Ya'ni progressiv ravishda o'pkani bitta bo'lagi kengayib ketib boradi. U bo'lak odatda o'rta yoki yuqori bo'lak bo'ladi. Va bu nimani hisobga kelib chiqadi? Bu mana bu bronx bo'lsa, bronxni devorida odam anatomiyasi ko'rsatadigan bilasizlar, kartilajlar bor. Ya'ni kartilajlar degani bu tog'aylar degani. Mana shu tog'aylarda yaxshi rivojlanmasligi tog'aylarda yoki yo'qligi bronxlarda puch bo'lib qolishiga olib keladi. Ya'ni yumshoq bo'lib qoladi, mexanik mustahkam bo'lmaydi. Natijada bu puch bo'lib qoladi va buning uchun havo o'tishiga to'sqinlik qiladi. Shuning uchun ham bunday bemorlarda nafas olsa o'pkasiga havo kiraveradi, lekin qaytib chiqara olmaydi. Natijada to'planib qolgan havo progressive overdistension, ya'ni o'pkani kengaytirib yuboradi. Va rentgenda ko'rganimizda hyperlucent, ya'ni hiper degani ko'p degani, ko'p soyalanadigan, mana bunaqa qora havoga to'lgan o'pka to'qimasi ko'rinadi. Bu kasallik tushunarli, kasallikda eng markazda turadigan qismi brachial cartilage formation degi muammo, ya'ni tog'aylari bo'lmasligi. Natijada u bujmayib qoladi, nafas olganda ichkariga havo kiradi, lekin qaytib chiqib keta olmaydi. Va o'pkalarda shunaqa havo to'planishiga sabab bo'ladi. Keyingi slaydimiz congenital bronchogenic cyst. O'zi congenital yuqorida aytib o'tdik, tug'ma degani, bronchogenic degani bronxoid degani, cyst degani cyst, ya'ni kista, shar yoki pufak degan ma'nodadir. Ya'ni ko'krak qafasini rentgen qilib ko'rganimizda mana bunaqa holatda shar shaklida kista ko'rinadi, sist ko'rinadi. Bu nimani hisobiga kelib chiqadi? Bu bronxlarda shoxlanishidagi muammo tufayli kelib chiqadi. Odatda bu sistda yoki kistamiz intrapulmonar, ya'ni ikkita o'pkani orasida yoki bo'lsa mediastinumda bo'ladi. Mediastinum bilamiz, ikkita o'pkani orasidagi yurak joylashgan qismda mediastinum deb ataymiz. Intrapulmonar mana shu sistimiz odatda yumaloq bo'ladi, bir dona bo'ladi, solitary degani, yagona degani. Sharply marginated, ya'ni o'tkir qiralari o'tkir ajratilgan, ya'ni qirg'oqli degani, va fluid filled, suyuqlik bilan to'lgan. Odatda bu traxea va bronxlar daraxti bilan o'zaro kommunikatsiya qilmaydi, ya'ni aloqa bog'lamaydi. Buni qanday tushuntirish mumkin? Mana bu bronx bo'lsa, bu kista bronx devoridan tashqarida bo'ladi. Ya'ni bularda orasida hech qanaqa bog'lanish yo'q. Va buni rentgen qilib ko'rganimizda yoki KT qilib ko'rganimizda water density, ya'ni suv sichligiga teng bo'lgan, suyuqlik bilan to'lgan shunaqa kista ko'rinadi. Mana kista ko'rinadi, mana bu rentgenda ko'rinishi. Menimcha bu kasalligimiz ham juda ham tushunarli. Bronxlarda rivojlanishdagi qanaqadir defektlar shunaqa kistalarga sabab bo'lishi mumkin ekan. Keyingi slaydimiz juda ham qiziq rasm, menga yoqadi. Ya'ni o'pkani rivojlanishini 5 ta katta bosqichga bo'lib olamiz. Embryonic stage, pseudoglandular stage, sakular stage, canalicular stage, sakular stage va alveolar stagelardan tashkil topgan. Endi e'tiborimizni bu qismdan qaratamiz. O'zi dastlab
ezofagus bo'lsa, ezofagusdan respirator divertikulum o'sib chiqdi va bu yanada o'sishda davom etib ikkiga bo'lindi. Ya'ni lang batlarda hosil qildi. Yoki bo'lmasam, o'ng va chap bronxlarda eng asosini hosil qildi. E'tibor beramiz, mana o'sha o'sib chiqqan qism chap bronx va o'ng bronxning eng dastlabki strukturasi. Va bular shoxlandi. E'tibor beramiz, o'ng bronx 3 ga shoxlandi. Yuqori, o'rta va pastki. Chap bronx esa nisbatan o'tkir burchada chiqib, yuqori va pastki loblarni hosil qilyapti. Va buni kattalashtirilgan holatda mana bu holatda ko'rinadi. Ya'ni chap bronxni yuqori superior yoki upper lower loblari, o'ng bronxda esa upper, middle va lower loblari va keyingi rivojlanish bosqichiga qaraydigan bo'lsak, bu kanalikulyar bosqichga keladi. Borgan sari bronxlar o'sib, shoxlanib, maydalashib boradi. Va keyingi rivojlanish bosqichiga qarasak, sakkulyar bosqich, sakkulyar degani o'zi xalta degani, sak degani xalta degani. Bronxlar devorida mana shunaqa eng dastlabki birlamchi alveolar hosil bo'ladi. Alveolar saklar, ya'ni alveolar qopchalar hosil bo'ladi. Va mana shu 25 haftalikdan boshlab embrion tug'masi tashqi muhitda havodan nafas olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Bu pointni belgilab qo'yamiz. Respiration capable, ya'ni nafas olish qobiliyatiga ega bo'ladi o'pka. Keyingi rivojlanish bosqichi tug'ilgungacha va tug'ilgandan keyin 8 yoshigacha davom etadi. Ya'ni respiratory capability o'rtacha 25 yoshda boshlanadi, 25 haftada boshlanadi va tug'ilgungacha bo'lgan vaqtda rivojlanadi va rivojlanish yana 8 yoshgacha davom etadi. Endi bu bosqichlarda har biriga batafsil to'xtalib o'tamiz. Lung development, ya'ni o'pkani rivojlanishi occurs in 5 stages. 5 ta bosqichda bo'ladi. Bu bosqichlar qaysilar? Eng dastlabki lung bat, ya'ni o'pka kurtagini shakllanishdan boshlanib, o'sha ya'ni 4-chi haftaligida boshlanib, respirator traktda eng oxirgi qismigacha bo'lgan bosqichlarni o'z ichiga oladi. Bu joyda mnemonikamiz bor. Every pulmonologist can see alveoli. Ya'ni har bitta pulmonolog, ya'ni o'pkani o'pkashunos yoki o'pka doktori alveolarni ko'ra oladi va bularda har birini bosh harfiga stajlarimiz nomlari bor. Ya'ni I harfiga embryonic, P harfiga pseudoglandular, C harfiga canalicular, S harfiga sakkulyar, alveoliga alveolar. Endi birma-bir gaplashib o'tamiz. Eslaringda bo'lsa, ezofagusdan birinchi nima hosil bo'lgandi? Lung bud, o'pka kurtagi hosil bo'lgandi va undan o'sh davom etib traxeyani hosil qiladi. Va traxeyani uchi yuqorida ko'rdik, bronxial batlarda hosil qildi, ya'ni bronx kurtaklarini hosil qildi. Ya'ni sezib turibsizlar, mana bu bosqichda gapiryapman. Birinchi lung bud hosil bo'ldi va o'sib traxeyani hosil qildi va ular o'sib turib, keyinchalik o'pka kurtaklarini, chap va o'ng o'pka kurtaklarini hosil qildi. Va bu 4-7 haftalikda o'z ichiga oladi. Keyin mainstream bronxi, ya'ni bronchi, ya'ni asosiy bronxni hosil qilyapti. Birlamchi bronx deb atasak ham bo'ladi va ular shoxlanib, ikkilamchi labar bronxlarda hosil qilyapti va labar bronxlar uchlamchi segmental bronxlarni hosil qilyapti. Agar 4-7 haftaligida qayerdadir defekt bo'lsa, traxeya ezofagal fitsula bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni yuqorida ko'rib o'tdik, traxeya ezofagal fitsulaga sabab bo'lib qolishi mumkin. Respirator sistemani embryonic stage'dagi qanaqadir muammo yoki masalan 4-7 haftaligidagi qanaqadir problema traxeya ezofagal fitsulaga sabab bo'ladi. Keyingi bosqichimiz pseudoglandular stage. 5-17 haftalikda o'z ichiga oladi. Pseudo degani o'zi soxta degani, glandular degani bez degani.
va mana shu bosqichdan boshlab endodermal tublar hosil bo'ladi. Ya'ni o'pka to'qimasining ichiga o'sib kirgan eng mayda bronxlar tugagandan keyin shu undan ham mayda bronxlargacha o'tishi. Endodermal tublar va terminal bronxiyollar. Terminal bronxiyollar degan eng oxirgi bronxiyollar. Bronx qattiqroq, bronxiyola undan ham kichkina. Terminal bronxiyola eng oxirgi bronx. Va mana shu bosqichdan boshlab bronxlar devorida kapillyar torlari paydo bo'lishni boshlaydi. Mana bu bronx bo'lsa va uni devorida mayda kapillyar torlari hosil bo'lishni boshlaydi. Va buni bilamiz, kelajakda bu kapillyar torlari kislorod va karbonatagnit almashinishi uchun juda ham muhim. Va bu bosqichda respirator impossible, ya'ni nafas ololmaydi. Va shu bosqichda tug'ilib qolgan chaqaloq yoki fetus yashash olmaydi, tashqi muhitda yashay olmaydi, chunki nafas olish qobiliyati yo'q. Keyingi bosqichimiz kanalikulyar bosqichi. Kanalikulyar degani yani kanallashish degani, kanal degani bilasizlar nimaligini. Endi terminal bronxiyollar respirator bronxiyollarga aylanadi. Oxirgi bronxiyollar endi nafas olish bronxiyollarini hosil qilyapti. Va respirator bronxiyollar borib-borib o'sish davom etib, alveolar daklarda, ya'ni alveolar yo'llarini hosil qilyapti. Va alveolar yo'llar kapillyarlar torlari bilan qoplangan. Va mana shu bosqichda, umuman o'pkaning ichki yuzasi alveolarning diametri ham kengayishni boshlaydi. Va mana shu bosqichda pnevmositlar, ya'ni pnevmo degani o'pka degani, sit degani hujayra degani, pnevmositlar rivojlanishni boshlaydi. Bular rivojlanish boshlashi o'rtacha 20 haftalikda o'z ichiga oladi. Va 25 haftalikda yuqorida ham gaplashib o'tdik. 25 haftalikda tug'ilgan fetus nafas olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Chunki unda respirator bronxiyollar bor va uning ustiga alveolar daklar ham bor, ya'ni alveolar yo'llari ham bor. Keyingi bosqichi sakulyar stage. Ya'ni sak degani yuqorida aytib o'tdik, qop, xalta degani. Va bu bosqichda alveolar daklar terminal saklarni hosil qiladi. Alveolar yo'llar, mana bu alveolar yo'l bo'lsa taxminan mana bu terminal sakni hosil qilyapti. Va terminal saklar birlamchi septumlar orqali bo'linadi. Va keyingi bosqichga o'tganida taxminan mana bunaqa ikkita alveolarni hosil qiladi. Ya'ni terminal saklar separated by birlamchi septa. Birlamchi suvsoqlar bilan ikkiga ajraldi. Va eng oxirgi bosqichi alveolar bosqich. Bu 36 haftalikdan boshlab 8 yoshgacha davom etadi. Ya'ni alveolar hosil bo'ldi, endi rivojlanish qoldi va alveolar yuzani kengayish qoldi. Ya'ni 8 yoshgacha bolani to'liq o'pkasidagi alveolar rivojlangan holatga keladi. Terminal saklar alveolar katta odamlarda alveolarni hosil qiladi va ikkilam to'siqlar orqali yana bo'linadi va bular ham endi o'z navbatida ikkilam to'siqlar orqali bo'linishni boshlaydi. Va bitta alveolardak bir necha alveolarni hosil qiladi. Embrionlar rivojlanish davrida, ya'ni matkaning ichida bolani breathing, ya'ni nafas olishi aspiratsiya va amniyonning suyuqligini chiqarish orqali bo'ladi. Ya'ni normal holatda bola amniyon suyuqligini yutadi. O'pka to'qimasi amniyon suyuqligiga to'la bo'ladi va nafas chiqarganda amniyon suyuqligini ham tashqariga chiqaradi va ma'lum bir qismini yutadi va sidik orqali chiqaradi. Bu haqida gaplashib o'tgan edik. Va mana shu amniyon suyuqligini normal holatda bo'lishi, ya'ni yetarli miqdorda bo'lishi o'pkani rivojlanishi uchun juda ham kerak. Va shuning uchun ham amniyon suyuqligi o'pka to'qimasida borligi uchun ham va bolalarda kichik qonlanish doirasi aktivroq bo'lganligi uchun ham mana shu bosqichda pulmonar rezistentlik tug'ilmagan bolalarda, ya'ni homilador vaqtida baland bo'ladi. Tug'ilgandan so'ng kindik kesiladi va amniyon suyuqligi
chiqarib yuboriladi va uning o'rniga havo to'lishni boshlaydi va pulmonar rezistentlik kamayadi. Bu haqida fetal circulation mavzusida gaplashib o'tganmiz. Menimcha bu 5 ta bosqich tushunarli: embrionik, pseudoglandular, kanalikular, sakkular va alveolar. Yuqorida ko'rsatib o'tgan rasmlarimizni batafsil tahlil qilib oldik. Menimcha tushunarli. Keyingi slaydimiz gistologik structure, ya'ni gistologik tuzilishlar haqida gaplashamiz. Ya'ni o'pkaning gistologik strukturasi. Embrionlar rivojlanish davrida respirator bronxiyolalar, mana ko'rib turibsizlar, bo'linyapti. Terminal sakt hosil qilyapti. Va keyinchalik mana shu har birta terminal saktdan bunaqa alveolar dak va alveolar hosil bo'lyapti. Va alveolar atrofida kapillyarlarni ko'ryapsizlar. Ya'ni havo tashqaridan kirib keladi bu joyga. Va mana shu joyda havodagi kislorod qon tomirda chekiladi va qon tomiridagi karbonat angidrid o'pka to'qimasiga o'tadi. Natijada mana shu joyda difuziya yo'li bilan gazlar almashinuvi bo'ladi. Va shu alveolarda gistologik tuzilishi qanaqa? E'tiboringizni bu rasmga qaratamiz. Bu ko'rib turibsizlar, kapillyarlar va kapillyarlarning ichida joylashgan red blood cell, ya'ni qizil qon hujayralarimiz va ularning orasida bitta alveola yotibdi. Alveolarning ichida mana bunaqa alveolar makrofaglar bor. Alveolar makrofaglarning vazifasi shu joyga tushgan har xil inorodniy tellarni, ya'ni ortiqcha narsa mahsulotlarni, zarralarni, chang zarralarini va hokazolarni tozalash vazifasini bajaradi. Va ichkarisida surfactant layer bor, ya'ni surfactant qavati bilan qoplangan alveolar sek, ya'ni bitta qop desak, eng ichki tarafdan surfactant degan modda bilan qoplangan. Va qopni og'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, epitelium hujayralari ko'psimon va sekin bular yassillashishni boshlaydi. Va bu rasmda uncha ko'rsatilmagan bunaqa hujayralar bor, yassi hujayralar. Bu yassi hujayralarda bunaqa yadrolari ham bor. Va biz bu hujayralarda birinchi tip alveolatsitlar deb ataymiz. Birinchi tip alveolatsitlar, ya'ni birinchi tip alveola hujayralari. Va ularda orasida kubsimon yoki masalan sal yumaloq shaklda ko'tarilgan ikkinchi tip alveolar hujayralari ham bor. Va bu hujayralarda ham o'ziga yarasha funksiyalari bor. Hozir pastda gaplashib o'tamiz. Endi keyingi rasmimizga qaraymiz. Keyingi rasmimiz yaxshiroq tasavvur qilish uchun o'pka to'qimasini bitta lobi va uning ichidagi lobulalar, ya'ni bo'lakchalar, bo'lakchalar ichidagi alveolar daraxt, bronxlar va alveolarni hosil qiladi. Va ular bitta alveolarni kattalashtirib ko'rsak, taxminan shu holatda ko'rinadi. Va shuni ham bir donasini kesib turib, bu holatda ko'ramiz. Va e'tibor beramiz. Bu hujayramiz alveolar makrofag, bu hujayramiz ikkinchi tip alveolatsit. E'tibor bersak, bu hujayralar orasida yassi bo'lib yotgan u yadrosi bor hujayralarni ham ko'ryapmiz. Yassi, ya'ni qopda o'rab turgan yupqa hujayralar. Bu hujayralarni birinchi tip alveolatsitlar deb ataymiz. Demak, xulosa qilamiz. Alveolar qopda chegarasi va bu qopda yupqa bo'lib joylashgan alveolar hujayralar bor. Va bularda yadrosi mana ko'rsatilgan. Bu hujayralar birinchi tip alveolatsitlar. O'chib ketib qoldi. Birinchi tip alveolatsitlar va ularning orasida bunaqa bo'lib joylashgan yirikroq hujayralar ham bor. Ichida granulalarini ko'ramiz bunaqa holatda. Bu hujayralar ikkinchi tip alveolatsitlar. Ularning markazida bunaqa noto'g'ri shakldagi yadroli makrofaglar ham bor.
biz bu hücrelerde üçüncü hücreler. Yani üçüncü tip demeyimiz, alveler, makrofaglarda batayımız. Yani üçte hücremiz varlık için ben bir, iki, üçge bölüp çöntürü yapayım. Benimce, hangi haması çünerli. Alveler dakte, yani alveler yollarda, münaki tahminen kupsumon, yok ki kalite kupsumon hücreler var. Hava, yukarıdan bu boşluk otadı. Çanglar, makrofaglar tamamen boşluk konuladı. Ve şu joyda joylashgan kapillerler, alveler kapillerler to'riga gazlar difuzya yo'li bilan o'tadi ve kapillerde karbon tangida difuzya yo'li bilan yana alveler bo'shliqqa tushadi. Menimcha o'pkamizning gistologik strukturasi ham tushunarli. Keyingi slaytimiz. Klapsiyalar. Klapsiyalarning ikkinchi nomi klarasiyalar ham deb ataladi. Bu hujayralar o'zi qanaqa hujayralar? Bu hujayralar non-ciliated. Cilia degani o'zi kiprikcha degani, ya'ni kiprikchasi yo'q, non-ciliated degan. Kolumlar va kubayda, kubsimon yoki ustunsimon hujayralar. Low degan pakana degan. Taxminan shakli shu holatda bo'ladi. Va bular bazal membranda joylashgan. Va bu hujayralarda e'tibor beramiz, non-ciliated deyapmiz. Ya'ni kiprikchalari yo'q, low kolumlar, kalta ustunsimon yoki kubsimon shaklda bo'ladi. Va bularning ichida sekretor granulalari bor. Sekretor granulalari mana qizilda desamiz. Sekretor granulalar nima? Bularning ichida har xil fermentlar, har xil egzogen mahsulotlar bor, bularni tashqariga chiqarib turadi, ya'ni sekretsiya qilib turadi. Va bular qayerda joylashgan? Va bular bronxiyollarda joylashgan. Ya'ni klapsiyalar yoki ikkinchi nomi klarasiyalar bronxiyollarda joylashgan. Ya'ni mana bronx devori bo'lsa, mana shu ikkalasi, shularning ikkalasi orasida joylashgan. Men hujayralarni o'zi katta qilib chizib yubordim, o'zi aslida juda ham kichkina bo'ladi. Mana bu holatda bo'ladi. Men bittasini kattalashtirib tushunish uchun chizdim. Xo'p, bularning vazifasi toksinlarni degraded qilish, ya'ni parchalab yuborish. Toksinlarni yo'qotib, qanday qilib yo'qotib yuborish? Sitoxrom P450 sistemasi orqali. Sitoxrom P450 sistemasi qanaqa sistema? Shu toksinlarni biz tanamizga kirgan moddalarni har xil usullar bilan o'zgartiradigan reaksiyalar ketma-ketligi jamlanmasi. Sitoxrom P450 sistemasi haqida biokimiya va farmakologiya kurslarida batafsil to'xtalamiz. Bundan tashqari klapsiyalar yoki klarasiyalar sekretor granulalari orqali surfaktant komponentlarini sekretsiya qiladi. Ya'ni surfaktant uchun kerakli bo'lgan komponentlarni, moddalarni ham sekretsiya qiladi. Va bu hujayralarimizning vazifasi progenitor. Progenitor cell degani o'zi hosil qilib beruvchi degani. Ya'ni ixtisoslash xususiyatiga ega hujayralar degani. Va bular klapsiyalar va ciliated hujayralar uchun progenitor, ya'ni o'zak hujayra degan. Ya'ni nima demoqchiman? Bu hujayra klapsel ikkiga bo'linadi. Birinchisidan yana bitta klapsel hosil qiladi. Ikkinchisidan ciliated hujayra hosil qiladi. Ciliated degani o'zi nomidan ma'lum kiprikchali, ya'ni yuqorisida bunaqa kiprikchalari bo'ladi. O'z navbatida ham klapsiyalni ham ciliated hujayralarni hosil qilib berganligi uchun buni biz progenitor cell deb ataymiz. Keyingi qismimiz alveolar hujayralar tiplari haqida gaplashamiz. Yuqorida gaplashib bo'ldik, eslaringda bo'lsa taxminan mana bu alveolar bo'shliq bo'lsa, buni ichida mana bunaqa alveolar hujayralar bor. Mana yadrosi, mana yadrosi va mana yadrosi. Bu hujayralar nomini biz aytib o'tdik. Birinchi tip alveolatsit deb atadik. Va bu hujayralar skamoz bo'ladi. Ya'ni skamoz degani yassi degani, yassi hujayralardan tashkil topgan alveolar yuzani, ya'ni alveolar ichidagi yuzani
97% shu hujayralar tashkil qiladi. Ular yupqa alvelar liniyani hosil qiladi va bu optimal gazlar almashinuvi uchun juda ham muhim. Ikkinchi hujayramiz type 2 pnemotsitlar, ya'ni ikkinchi tip alveolar yoki pnemotsitlar. Ularda shakli kuboidal yoki klasteroid degani. Klasteroid degani kuboidal deb bilamiz, kub simon degani. Klasteroid degani ham ustun simon yoki kub simon degani. Ma'noni bildiradi. Arxitekturada ishlatiladi klasteroid degan so'z, ya'ni ikkita funksiyasi bor. İkita funksiyası var. İkita funksiyası ki toxtalışdan aldım. Biz bu hücayarlarda bana bu cevabı tahminen siz bağlamız bana. Yadrosu, bana yadrosu. Bu hücayarlarda branch funksiyası prekursor. Yani hasıl qıbırış funksiyanı bacarladı. Qaysi hücayarlar için? Type 1 hücayarlar ve type 2 hujayralar uchun ham hosil qilish vazifasini bajara beradi. Ya'ni bu hujayralar yuqorida aytib o'tganimdek bitta bo'linib o'zini hosil qiladi. Ikkinchi qismi esa birinchi tip alveolatsitni hosil qilib beradi. Va o'pka zararlanganda proliferatsiya uchun juda ham muhim. Ya'ni o'pka to'qimasi zararlanganida bu ikkinchi tip alveolatsitlar bitta bo'linadi, o'zini hosil qiladi va qolgan qismi, ikkinchi bo'lingan qismi birinchi tip alveolatsitlarni hosil qilib beradi. Va keyingi funksiyasi juda ham muhim funksiyasi surfaktan sintezlaydi. Rasmga e'tibor beramiz, mana rasm. Bu rasmda granulalarni ko'rib turibsizlar va bu granulalar ichida surfaktan sintezlanadi. Surfaktan qanaqa modda? Juda ham biz uchun muhim bo'lgan moddalardan biri surfaktant. Agar alveolarning ichida bo'lsa, alveolar sirt taranglikligi pasayadi. Surfaktant yana alveolar kollaps, ya'ni alveolalarda tushishini yoki bujmayib qolishini oldini oladi. Va alveolarda yana o'sha bujmayib qolishini recalling degani shu bujmayib qo'yadi, bunda bujmayib qolib, nima deydi? Yopishib qolishini ham kamaytirib beradi. Compliance, compliance degan elastikligi, qaytishi degani umuman haqiqiy holatga to'lishini yoki o'sha to'liq holatda ishni ta'minlab beradi. Ya'ni shu funksiyalarni beradi. O'zi surfaktan qanaqa modda? Surfaktan ko'p lecitinlardan tashkil topgan modda. Asosan dipalmito fosfatidil halin degan moddadan tashkil topgan. Buni qisqartmasi DPPC. Bu embrionlar rivojlanishida taxminan 20 haftasida sintezlanishni boshlaydi. Va yetuk surfaktan ishlab chiqariladigan holat taxminan 35 haftaligida paydo bo'ladi. Surfaktantni yaxshi rivojlanishi uchun, yaxshi surfaktan ishlab chiqarilish uchun glukokortikoidlar muhim. Glukokortikoidlarni bilasizlar, buyrak usti bezidan ishlab chiqariladigan gormonlar hisoblanadi. Va glukokortikoid dorilarimiz yoki buyrak usti bezidan ishlab chiqariladigan tabiiy glukokortikoid gormonlarimiz surfaktantni sintezi uchun va o'pkani rivojlanishi uchun juda ham muhim hisoblanadi. Biz mana shu qismi juda ham high yield e'tibor beramiz va eslab qolamiz. Type 2 pnemotsitlar yoki ikkilamchi alveolatsitlarning vazifasi nima? Birinchisi, birinchi va ikkinchi alveolatsitlarni hosil qilib berish, ya'ni prekursor hujayra hisoblanadi. Yoki bo'lmasam stem cell, o'zak hujayra. Va bu qachon ahamiyatga ega? O'pka zararlanganda o'pka to'qimasining regeneratsiyasi uchun ahamiyatga ega. Ikkinchi asosiy funksiyasi surfaktant sekretsiya qilish. Surfaktant juda ham muhim modda. Bu qayerdan sintezlanadi? Ikkinchi tip alveolatsitlardan sintezlanadi. Ularni imminna qayeridan, ularni tarkibidagi granulalardan sintezlanadi. Laminar badiylardan. Va surfaktan qanaqa xususiyat beradi alveolalarga? Alveolalarda nafas chiqarish vaqtida alveolalarda radiusi kamayganida
alveollarni bir-biriga nisbatan yopishib qolishini oldini oladi. Sirt tarangligini kamaytirib beradi va alveollarga elastiklik xususiyatini beradi. Surfaktan tarkibi asosan lecitindan tashkil topgan. Lecitinlardan eng asosiysi dipalmito fasatidil xalin degan moddani tashkil topgan. Bu surfaktan sintezlanishi 20 haftalikda boshlanadi va surfaktantni o'sha yetuk holatda sintezlanishi 35 haftalikda stabil holatga keladi. Va surfaktant hosil bo'lish uchun juda ham muhim bo'lgan gormonlardan biri bu glukokortikoidlar hisoblanadi. Glukokortikoidlar surfaktant sintezi va o'pkani rivojlanishi uchun muhim. Bu haqida juda ham ko'p keyslarimiz, juda ham ko'p ma'lumotlarimiz bor. Mana shu pointini eslab qolasizlar. Endi keyingisi collapsing pressure, ya'ni tushish bosimini hisoblash. Bu formula e'tibor beryapsizlar. Formula bu formulaning isboti bu rasmda ko'rsatilgan. Ya'ni biz sirt taranglikini ikkilangan holatini, 2 ga ko'paytirilgan holatini radiusga bo'lsak, collapsing pressure kelib chiqadi. E'tibor beramiz. Surfaktan kam bo'lgan holati va surfaktan ko'p bo'lgan holati. Agar surfaktan kam bo'lsa, radiusi kichkina bo'lgan alveollarda bir-biriga yopishib qolish ehtimolligi katta bo'ladi. Ya'ni mana markaziga qaragan strelkalarni ko'rib turibsizlar. Bir-biriga yaqinlashib, bu alveollarda bir yopishib qolish ehtimoli katta bo'ladi. Agar surfaktan yetarli miqdorda bo'lsa, ya'ni radius nisbatan kattaligicha qoladi va sirt tarangligi ham kam bo'ladi, bir-biriga yopishib qolmaydi. Bu oddiy qilib o'zimiz fizikani bilmagan holatda ham o'ylab ko'rishimiz mumkin. Manimcha qiyin emas. Ya'ni radius qanchalik katta bo'lsa, collapsing pressure shuncha kichkina bo'ladi. Radius qanchalik kichkina bo'lsa, collapsing pressure shunchalik katta bo'ladi. Ya'ni bir-biriga yopishib qolish ehtimoli katta bo'lish uchun radius shunchalik kichkina bo'lishi kerak. Bu yerda Laplace qonuni bor. Ya'ni radius qanchalik ekspiratsiya jarayonida kichkinalashib ketsa, alveolar ya'ni borgan sari qanchalik kichraysa, kollaps, ya'ni o'pkani alveollarni yopishib qolish ehtimolligi shunchalik katta bo'ladi. Rostdan logikaga to'g'ri keladi. Qanchalik ichidagi havo oxirga tushib ketib, bir-biriga yaqinlashsa, devori bir-biriga tegadi, tushadi. Natijada surfaktant yetishmasa, bu yopishib qoladi bir-biriga va qaytib ochilmaydi. Manimcha surfaktant haqida ham bilib oldik. Laplace qonuni va collapsing pressure formulasi hammaga tushunarli. Keyingi hujayramiz alveolar makrofaglar. Yuqorida gaplashib o'tdik. Alveolar makrofaglar foreign materiallarda fagocitoz qiladi. Ya'ni inorodniy materiallarda chang bo'ladimi, qanaqadir chang zarrasi bo'ladimi, metal qurumi bo'ladimi, ko'mir qurumi bo'ladimi, tutun bo'ladimi, qanaqadir boy bitta zarrachani fagocitoz qilib alveollarni ichini tozalab turadi. Va bu makrofaglar sitokinlar ishlab chiqaradi va alveolar proteazalar ishlab chiqaradi. Sitokinlar immunologiya mavzusida o'rganamiz, juda ham muhim bo'lgan moddalar immun javoblar uchun. Alveolar proteazalar esa proteaza degani o'zi oqsillarni parchalab yuboruvchi fermentlar ishlab chiqaradi. Gemosidinin laden makrofaglar. Bular odatda yallangan o'pkadan, sigaret chekadigan odamlardan va o'pkasidan qon ketadigan odamlarda ko'proq topiladi. Gemosidinin landed makrofaglar o'pka to'qimasida qon ketganida eritrositlarni fagositoz qilib yeb qo'yadi. Natijada shu gemosidinin makrofaglarini hosil qiladi. Bu makrofaglar topilsa, demak biz o'pka shishi yoki alveolar gemorragiyalar bo'layotganligiga taxmin qilsak bo'ladi. Manimcha tushunarli. Alveolar ichidagi 3 ta hujayra, 1-tip, 2-tip va alveolar makrofaglar. Va bulardan tashqari bronxiyalarda joylashgan klapsellar, ularning funksiyasi nima va hokazolar haqida gaplashdik. Keyingi qismimiz irritation at breeze,
ya'ni tug'ilgandagi aratatsiya. Aratation degani nima degani? Havoni almashishi degani. Ya'ni yuqorida ham gaplashib o'tdik, bola tug'ilmasdan oldin o'pka to'qmasining ichida suyuqlik bo'ladi. Qanaqa suyuqlik deydigan bo'lsak, amnion suyuqligi bo'ladi. O'pka suyuqligi, lang liquid. Va bola tug'ilgandan keyin bu suyuqlik tashqariga ham chiqib ketadi va devor alveolar devor orqali qon tomirlariga ham so'rilib ketadi va o'pka to'qimasiga endi gaz kiradi. Ya'ni suyuqlikda gaz bilan almashinishini aeratatsiya deymiz. Menimcha tushunarli. Is the replacement of fluid lung liquid, ya'ni o'pka suyuqligini havo bilan almashinishi. Ya'ni tug'ilgan chaqaloqlarda. Bu nimani hisobiga kamayadi? Birinchi o'rinda ikkinchi tip pnevmotsitlarda natriy transportyorlarini ishlashini hisobiga, ya'ni natriy o'zi bilan birga suvni ham tortadi. Natijada suyuqlikning asosiy qismi qon tomirlariga so'riladi yoki bo'lmasam limfaga so'riladi. Pulmonar kapillarlarga yoki bo'lmasam limfa qon tomirlariga so'rilib ketadi. Ikkinchi yana bitta suvni kamayishiga bo'lgan mexanizm bola tug'ilganida vaginal tug'dirilganda bilamiz bosimoqda chiqadi. Vaginal teshikdan chiqqanida bola qisilib chiqadi va mana shu qisilib chiqish natijasida uni ko'krak qafasi, qorni va hamma joyi qisiladi. Va mana shu qisilganda o'pkasidagi ko'p suyuqlikni og'iz orqali qayt qilib ham chiqarib yuboradi. Aeratatsiya nimaligini bildik, uni qanaqa ahamiyati borligini bildik va u nimani hisobiga bo'lishini ham bilib oldik. Ketdik keyingi slaydimiz. Pulmonar agenesis, ya'ni o'pka to'qimasini umuman bo'lmasligi. Bronxi ham bo'lmaydi, o'pka loblari ham bo'lmaydi, umuman bronxial batlar ham rivojlanmaydi. Rasmga e'tibor beramiz. Ko'krak qafasida bitta o'pka umuman yo'q. Bronxlari bilan yo'q. Bronx daraxtlari bilan yo'q. Ikkinchi tomonida bor. Ya'ni agenesis degani umuman hosil bo'lmasligi degani. Ketdik. Keyingisi pulmonar aplaziya. Bunda nima bo'ladi? O'pka to'qimasi bo'lmaydi, lekin rudiment holatda bronxlar bo'ladi. Aplaziya, aplaziya degani hosil bo'lish degani, aplaziya degani hosil bo'lmaslik degani, ya'ni hosil bo'lishdagi qanaqadir buzilishlar. E'tibor beramiz. Rengi ko'rinishi. Bu tarafda o'pka to'qimasi yaxshi rivojlanmagan, ko'rib turibsizlar. Bronx la rudiment holatda saqlanib qolgan va ma'lum bir o'pka to'qimasi mavjud, lekin u ham to'liq emas. Nafas olish xususiyatiga ega bo'lmaydi. Agenezisdan farqi bunda bronxlar bor. Unda umuman bronxlar ham yo'q edi. Keyingi slaydimiz congenital diafragmatic hernia. Juda ham high yield diafragmani, ya'ni qorin bo'shlig'i va ko'krak qafasini ajratib turadigan diafragma pardasidagi defekt tufayli qorin bo'shlig'ini ichidagi organlar yuqoriga chiqib ketadi. Va именно bu ko'p holatlarda, juda ham ko'p holatlarda chap tomon bilan bo'ladi. Xo'p, nima uchun chap tomon bilan bo'ladi? Chunki o'ng tomonda jigar joylashgan, jigar katta organ va organ qorin bo'shlig'idagi pastdagi bosimni ancha to'sib turadi. Va shuning uchun ham chap tomondan herniyatsiya, ya'ni grijalar ko'krak qafasiga chiqib ketadi. Natijada chap tomonda ichak ovozlari eshitiladi, chap tomonda joylashgan ko'krak qafas oshqozon va bular chap o'pkani qisib qo'yadi va yuragini ham nisbatan o'ng tomonga suradi. Va chap tomonlama o'pkada gipoplaziya, ya'ni o'pkani yaxshi rivojlanmasligi o'ng tomonda o'pkasi va yuragini qisilishi bilan kuzatiladi. Bu rentgen holatda ko'rinishi ko'rib turibsiz. Qorin bo'shlig'i organlari ko'krak qafasida joylashyapti. Nimani hisobiga? Diafragmatik herniyani hisobiga. Ya'ni diafragmatik pardani yaxshi rivojlanmasligini hisobiga qorin bo'shlig'idagi organlar qorin bo'shlig'ida emas, aksincha ko'krak qafasini ichida joylashib qolyapti. Keyingi slaydimiz pulmonar gipoplaziya, hipoplaziya. Ya'ni
o'pka to'qimasini gipoplaziyasi. Gipo degani past, kam degani plaziya hosil bo'lish, ya'ni o'pka to'qimasini yaxshi rivojlanmasligi. Bu nimani hisobga kelib chiqadi? Bronxlarda yaxshi rivojlan, bronx daraxtini yaxshi rivojlanmasligini hisobiga. Umuman gistalagi strukturasi bilan yaxshi rivojlanmasligini hisobiga gipoplaziya bo'lishi mumkin. Kengisi congenital diafragmatic hernia. Buni yuqorida ko'rib o'tdik. Bundan oldingi slaytimizda bu rasmga e'tibor beramiz. Diafragmani yaxshi rivojlanmasligining hisobiga qorin bo'shlig'idagi organlar o'pka to'qmasini qisib qo'yapti va natijada gipoplaziya o'pka rivojlanyapti. Va kengisi juda ham hayal bo'lgan bilateral renal agenesis, ya'ni ikki tomonlama buyraklarni bo'lmasligi. Buni renal system embriyologiyada ham gaplashib o'tganmiz. Potter sindromi buyraklari ikki tomonlama rivojlanmaganligi hisobiga amnion suyuqligi juda ham kamayib ketib qoladi. Natijada bola yutib o'pkasiga normal holatda amnion suyuqligini yuta olmaydi va ikkala o'pkada ham gipoplaziya yuzaga keladi. Kengisi obstructive congenital heart disease, ya'ni to'siqli yurak defektlari. Bu nimani, bu qanday qilib o'pkani gipoplaziyasi sabab bo'lishi mumkin? Tromblar o'pkaga ketayotgan qon tomirlar to'sib qo'yishi mumkin yoki bo'lmasam boshqa qon tomirlar to'sib qo'yib o'pkaga keragidan ortiqcha qonni olib kelishi mumkin. Ya'ni o'pkada qon bosimini oshib ketishiga yoki o'pkada qon bosimini juda ham tushib ketishiga sabab bo'ladi. Natijada uni gipoplaziyasiga sabab bo'lib qoladi. Va fetal toraksda bosimni oshib ketishi. Bu nimaning hisobiga bo'ladi? Diafragmatik herniyaning hisobiga bo'lishi mumkin. Yoki masalan ko'krak qafasidagi qanaqadir defektlar hisobiga yuzaga kelishi mumkin. Menimcha pulmonar gipoplaziya hammamiz tushundik. Bularda ichida eng xayrlari diafragmatik herniya va bilateral renal agenesis, ya'ni Potter sindromi va diafragmatik herniyalar. Menimcha bu slaytimiz ham tushunarli. Kengisi neonatal respirator distress sindromi. Ya'ni neonatal degani yangi tug'ilgan degani, respirator degani nafas olib degani, distress degani bosim degani kuchlanish degani, xo'p, sindrom degani, ya'ni yangi tug'ilgan chaqaloqlarda nafas olishdagi problemalari. Neonatal respirator distress sindromi deb ataladi. Bu nimani hisobiga kelib chiqadi? Surfaktan defitsitligini hisobiga chiqadi. Natijada surfaktan kamligini hisobiga albalar yuzada sirt tarangligi oshib ketib qoladi va albalar kollaps bo'ladi, ya'ni albalar bujmayib qoladi va bunday o'pka to'qimasi ground glaze bo'lib ko'rinadi. Ya'ni o'pka sohasida ground glaze holatda ko'rinadi. Bu soyalanish degani xira soyalanish holatda ko'rinadi. E'tibor beramiz, o'pka to'qimasi tiniq emas, xira soyalangan holatda ko'rinyapti. Bunga risk faktorlar nima? Prematurity, ya'ni erta yetilish yoki erta tug'ilish. Erta tug'ilgan chaqaloqlarda surfaktan yaxshi rivojlanmagan bo'ladi, o'pkasi ham yaxshi rivojlanmagan bo'ladi va shuni hisobiga yangi yoki yuvoqli tug'ilgan 7 oyligida, 8 oyligida tug'ilib qolgan chaqaloqlarda neonatal respirator distress sindromi bo'lishi mumkin. Kengisi pregnancy davomida diabetga chalinish. Ya'ni homilador ayol qandli diabet kasalligi bilan chalingan. Qandli diabet kasalligida bilamiz, ona qonida glukoza miqdori oshib ketib qoladi. Natijada oshib ketgan glukoza ko'p miqdorda platsenta orqali chaqaloqqa o'tadi va chaqaloqqa juda ham ko'p glukoza o'tishi natijasida chaqaloqdagi glukozani kompensatsiya qilaman deb chaqaloqni ichidagi insulin gormoni ham ishlab chiqarishni boshlaydi. Bilamiz, insulin gormoni glukozani qonda kamaytirib berish vazifasini bajaradi. Endi onadan juda ham ko'p glukoza o'tganligi uchun chaqaloqda ham majburan insulin juda ham ko'p ishlab chiqarilishni boshlaydi. Natijada ko'p insulin surfaktan sintezini bloklab qo'yadi va yana yuqoridagi surfaktan defitsitligini hisobiga neonatal respirator distress sindromi kuzatilishi mumkin. Keyingi yana bitta asosiy sababi C-section delivery, ya'ni C-section degani keserva degani, ya'ni qorinni kesib bolani tug'dirish degani. Ya'ni vaginal emas, operatsiya yo'li bilan, keserva yo'li bilan bolani tug'dirish. Va bunday tug'dirilgan chaqaloqlarda glukokortikoidlar kamayib ketib qoladi.
Nima kamayib ketib qoladi? Chunki bola vagina orqali tug'ilganida boshi, butun tanasi qisiladi. Mana shu qisilish glukokortikoidlarni ishlab chiqarishini ko'paytirib beradi. Nimada ishlab chiqarishni ko'paytirib beradi? Birinchidan gipofizdan akatagen ishlab chiqarilishini va buyrak usti bezidan glukokortikoidlarni ko'proq ishlab chiqarilishiga sabab bo'ladi va ko'p glukokortikoid bilamiz. Ko'p surfaktan degani, surfaktan yaxshi ishlab chiqarilyapti degani, ko'p surfaktan degani neonatal distress sindromi bo'lmaydi degani. Shuning uchun iloji boricha chaqaloqlarda vaginal tug'dirish kerak. Ikkinchidan yuqorida ham gaplashib o'tdik. Vaginal tug'dirilganda bola ko'krak qafasi boshi butun tanasi qisilganida uni ichidagi o'pkasidagi suyuqlik aretatsiyaga ham yordam beradi deb aytib o'tgandik. Qanday davolanadi? Glukokortikoid bilan davolanadi. Bola tug'ilishdan oldin onaga glukokortikoidlar beramiz va glukokortikoidlar ona qonidan bolaga o'tadi va bolada surfaktan sintezini yaxshilab beradi. Ingisi, agar bola tug'ilib bo'lgan bo'lsa, surfaktan yetishmay turgan bo'lsa, bolani o'ziga egzogen surfaktan beramiz. Va shu yo'l bilan bolada respirator distress sindromini davolashimiz mumkin, oldini olishimiz mumkin. Ko'p holatlarda neonatal respirator distress sindromida qo'shimcha kislorod ulanadi. Yangi tug'ilgan chaqaloq, erta tug'ilgan chaqaloqlar ham kislorod ulanadi, chunki uning hali nafas sistemasi yaxshi rivojlanmagan. Lekin kislorodga ulashda pobochniy effektlari bor, ya'ni side effektlari bor. Bular nimalar? Retinopatiyalar. Retina degani ko'zni to'r pardasidagi retinopatiyalarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Hozir gaplashamiz. Intraventrikular gemoragiyalarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Bronxopulmonar displaziyalarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Nima uchun qo'shimcha kislorod bilan nafas oldirsa bunday yomon effektlarga olib kelyapti? Chunki kislorodni qonda foizi oshib ketadigan bo'lsa, tanamizdagi mayda kapillar qon tomirlarini yemirishni boshlaydi va mayda kapillar qon tomirlari yoriladi. Shuning uchun ham ko'z to'r pardasida joylashgan mayda kapillar qon tomiri yorilgani hisobiga retinopatiya kelib chiqadi. Interventrikular, ya'ni ikkita qorinchalar o'rtasida, yurakda ikkita qorinchalar orasidagi kapillarlar yorilishini hisobiga o'sha joydan qon ketadi, ya'ni gemoragiyalar kuzatiladi. Bronxopulmonar displaziyalar. Xo'p, bronx va o'pka to'qimasida juda ham ko'p kislorod o'tishi natijasida uni devorini ham yemirishni boshlaydi. Bronxlar va nafas yo'llarini devorini yemirishni boshlashini hisobiga bronxopulmonar displaziya kelib chiqadi. Biz qanday qilib onaning qonidagi chaqaloqni surfaktan sintezi normal bo'lyaptimi yoki bo'lmayaptimi degan savolga javob berishimiz mumkin. Albatta javob bersak bo'ladi. Ona qonidagi amniyon suyuqlik olinadi va uni tarkibidagi lecitin va sfingomiyelin degan moddalarni ratsiyosi, ya'ni nisbati o'lchanadi. Agar bu nisbat 2 ga teng yoki 2 dan katta bo'lsa, u bolada normal miqdorda surfaktan sintezlanyapti, ya'ni sog'lom. Agar u 1.5 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, bunday bemorlarda surfaktan sintezi yaxshi bo'lmayapti bunday chaqaloqlarda va neonatal respirator distress sindromini tug'ilish ehtimoli juda ham katta. Bundan tashqari form stability index degan diagnostika usuli bor. Amniyon suyuqligi olinadi va uni kupilatib ko'riladi va kupilanish darajasiga qarab turib, ya'ni pufakchalar hosil qilish darajasiga qarab turib, ona qornidagi embrionni ichida surfaktant sintezi qanaqa ketayotganligini bilsak bo'ladi va surfaktant albumin ratsiyasini ham tekshirib ko'ramiz. Ya'ni amniyon suyuqligida albumin oqsili va surfaktantni nisbatini ko'rib ham qanchalik surfaktant unda sintezlanayotganligini taxmin qilishimiz mumkin. Endi amniyon suyuqligi surfaktant qayerdan kelib qoldi? Axir u kan ichida sintezlanadigan moddaku degan savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. Aytib o'tgandek, doimo bola amniyon suyuqligini yutadi. Yutganida ham o'pkasiga, ham oshqozon ichki traktiga yutadi. Va yutilgan amniyon suyuqligi o'pkasi orqali yana qaytadan tashqariga og'iz orqali chiqariladi. Va shuning uchun ham o'pka ichida rivojlanayotgan hosil bo'layotgan surfaktan doimo amniyon suyuqligiga chiqib turadi.
Neonatal respirator distress sindromiga ega bo'lgan bolalarda kislorod yetishmovchiligi doimo bo'ladi. Ya'ni persistently low oxygen tension, ya'ni kislorodni bosimi doim past bo'ladi. Natijada bu PDA, ya'ni patent ductus arteriosusga ochiq qolib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Chunki eslaringda bo'lsa, kardiovaskular tizim embriologiyasida gaplashganmiz, patent ductus arteriosus nimani hisobiga yopilardi? O'sha joydagi qon tomirlaridagi silliq muskullarni devorida joylashgan silliq muskullarni qisqarishini hisobiga yopilardi. Agar qonda kislorod kam bo'ladigan bo'lsa, o'sha silliq muskullarni qisqarish funksiyasi kamayib ketib qoladi va patent ductus arteriosusga sabab bo'lib qolishi mumkin. Endi bu jadvalga qaraymiz. Bu jadval pastda haftalar soni, yuqorida milligram foiz. Nimani milligram foizi deydigan bo'lsak, lecitin va sfingomiyelinni. Endi lecitin yuqoriga qarab oshib boryapti, sfingomiyelin ortida ozgina ko'tarilib va pastga tushyapti. Biz mana shu ratsionlarga qarab turib, ya'ni 2 dan katta bo'lsa ular orasidagi nisbat, sfingomiyelinga nisbatan lecitin 2 marta ko'p bo'lsa, demak, uni ichida surfaktan sintezi normal holatda kechyapti degan taxmin qilsak bo'ladi. Keyingi qismimiz, ya'ni qiziq qismi, ya'ni case qismi. E'tiborimizni qaratamiz. Ketdik. Xo'p, yangi tug'ilgan 38 haftalik chaqaloq, ya'ni vaginal tug'ildi. Ya'ni normal holatda, tabiiy holatda tug'ildi va pregnancy uncomplicated. Ya'ni shikoyatlarsiz o'tgan, normal holatda o'tgan. Tug'ilgandan keyin tezda neonatda, o'sha yangi tug'ilgan chaqaloqda respirator distress boshlandi. Ekzaminatsiya ko'rsatyapti, sianoz ko'karib ketgan, tahipnoid tez nafas olyapti, poor perfusion, ya'ni perfuziya yaxshi emas. To'qimasida perfuziya yaxshi bo'lmayapti. Va tezda unga nafas yetishmay turganligini bilishdi, tezda intubatsiya qilindi. Intubatsiya bilamiz, sun'iy nafas berish uchun halqumning orqasiga traxeyaga shlem qo'yiladi va mechanical ventilationga ulanibdi. Ya'ni mexanik ventilyatsiya qildirilibdi, apparat yordamida nafas olgizdirilibdi. Nazogastral tub kiritilibdi. Nazo degan burunning gastrik degani bilamiz, oshqozon degani. Rasmga ham e'tibor bersak, mana kiritilgan, mana bu nazogastral tub kiritildi. Va auskultatsiya ko'rib auskultatsiya qilinganda asymmetric aeration. Aeration degani bir tomonida asymmetric aeration degani, ya'ni bir tomonida havo bilan suv almashgan, ya'ni suv havoga almashgan suyuqlik, lekin ikkinchi tomonida almashmagan. Va chap tomonida nafas tovushlari kamligi aniqlanibdi. O'ng tomonda emas, chap tarafda nafas tovushlari kamligi aniqlanibdi. Abdomen scaphoid. Scaphoid degani qayiqsimon degani, ya'ni buni qanday tushuntirsa bo'ladi. Odam tepaga qarab yotsa, qorni tekis turmaydi-da, pastga botib qoladi. Qorni bo'shlig'i pastga botib qolgan, ya'ni scaphoid qayiqsimon holatda ko'rinyapti degani. Xo'p, X-ray quyidagi rasmda ko'rsatyapti ekan bizga. Ko'krakdagi rentgen bizga mana bu rasmda ko'rsatyapti. Rasmga to'g'ri beramiz. Va quyidagilardan qaysi biri bemorda respirator distressga sabab bo'lgan? Quyidagilardan qaysi biri eng mos bu bemorda respirator distressga sabab bo'lgan? Endi biz pointlarni belgilab olamiz. Xo'p, abdomen scaphoidligi, chap tomonida ovozlar yaxshi eshitilmasligi. Xo'p, X-ray bizga juda ham muhim. Endi yuqorida ko'rdik, nafas yetishmayapti, tahipnoya bo'lyapti va hokazo. Intubatsiya qilinib, nafas olgizdirilyapti. Endi e'tibor beramiz, rasmga e'tibor beramiz. Tub tushyapti. Ko'krak qafasi, menimcha hammasi normal, lekin distress bo'lyapti. Bizga eng ključavoy momenti yuqorida ham gaplashib o'tganmiz, chap tomonda bo'layotganligi. Chap tomonda bo'layotganligi va e'tibor beramiz. Oshqozon nisbatan pastroqda joylashgan bo'lish kerak edi. Taxminan og'iz qovurg'alarini sanab ko'ramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 mana.
8-chi yoki 9-chi qo'rg'alarda ro'parasiga kelganda bu nazogastral tub tushyapti, oshqozonga kelyapti. Ya'ni taxminan oshqozonning fundus qismi mana shu joyda. Buni bunday qilib chizish mumkin, va taxminan oshqozon bo'lsa, bitta ezofagus. Ya'ni oshqozon nimaga bunaqa tepada joylashyapti? Bu qiziq. Menimcha javobi ham aniq, tushunyapsizlar nimaganligini, chunki yuqorida gaplashib o'tdik. Endi javoblarni tahlil qilib chiqamiz. Xo'p, bronxlarning metaplaziyasi bilan havo yo'llarining kengayishi. Menimcha bunaqa bo'lsa, bizda bir tomonlama, ya'ni chap tomonda ovoz, nafas tovushlarining kamayganligini sezmaymiz. Pulmonlar kapillarlardagi bosimda oshishi. Kapillarlarda bosim oshsa, hech qanaqa bizni nafas tovushimizga xalaqit bermaydi. Demak, bu javobimiz ham emas. Keyingisi. Intrapleural pressure'ni negativ bosimini yo'qolishi. Yangi tug'ilgan chaqaloq bo'lsa, hech qanaqa tashqari travma olmagan bo'lsa, buni bosimini yo'qolishi mumkin emas va unda faqat chap tomonlama bo'lmaydi, ikkala tomonlama bo'ladi, chunki plevra ikkala o'pkani ham atrofini o'rab olgan. Nimaga imminda chap tomonda? To'rinchisi surfaktan defitsitligi. Agar surfaktan defitsit bo'lganda, rostdan faqat chap tomonlama emas, faqat o'ng tomonlama ham bo'lardi nafas yetishmovchiligi. Demak, bu ham emas. Oxirgi javobimiz underdevelopment, ya'ni yaxshi rivojlanmagan o'pka to'qimasi. To'g'ri javob shu, chunki sezib turganlaringizdek, bu kasalimiz diafragmatik herniya bilan kasallangan bemor edi. Ya'ni congenital diafragmatik herniya oshqozon mahsulotlari ko'krak qafasiga chiqib ketib qolganligi uchun ham abdomen scaphoid, ya'ni qorni ichkariga botib qolgan, chunki ichidagi massaning ko'p qismi qorin bo'shlig'idan ko'krak qafasiga chiqib ketgan. Va chap tomonlama bo'lishi bitta asosiy pointi, chunki o'ng tomonda jigar joylashgan dedik. Chap tomonlama oshqozon mahsuloti, qorin bo'shlig'i mahsulotlari yuqoriga chiqib ketgan. Menimcha javobini tahlil qilishimiz ham shart emas. Congenital diafragmatic hernia bu natijasida chap o'pkani qisib qo'yadi. Shuning uchun ham nafas tovushlari yaxshi eshitilmaydi. Intubatsiya qilsa faqat o'ng o'pkasining hisobiga qisman nafas oladi. Sianoz bo'ladi va hokazo va hokazo belgilar. Menimcha buni tahlil qilishni kerak yo'q, hamma tushundi va mana bu joyga e'tibor beramiz. Gastritik feeding tube, ya'ni oshqozon oziqlantiruvchi zondi tiqilganda ko'krak qafasida joylashadi oshqozon. O'zi normal holatda oshqozon ko'krak qafasida joylashmaydi, qorin bo'shlig'ida joylashadi, bilasizlar. Shu rentgen orqali ham biz oshqozonning yuqorida joylashganligini bilishimiz mumkin edi. Menimcha hammaga kez tushunarli. E'tiborlaringiz uchun rahmat. O'qishda olg'a qadam bosishda davom etinglar.